Assalomu alaykum, sizlar bilan doim gidik shohsda, so'ngsiz manzillarda yana bir yamiz. Bugun Toshkent shahri Sergeli tumanidagi ishsiz fuqarolarni kasb hunarga o'qitish markazi haqida yetarli bilimlarga ega bo'lamiz. Ushbu markazni bitirgan o'quvchilar qancha vaqt davomida sizlarning nazorat ostingizda bo'lishadi? O'quv markazini bitirgandan to o'sha korxona tashkilotga ishga joylashib o'z o'rnini top ketgunga qadar bizga ustozlarimiz, marketing va ishga joylashish shuba mudirini va uni mutaxassislar tomonidan nazorat qilib boriladi. Markazda mehnat bozorida va hududda muhim bo'lgan quyidagi 4 ta kasbga bepul o'qitadi. Avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish va ularni ta'mirlash, axborot texnologiyalari, mashinasozlik ishlab chiqarish texnologiyasi, elektrotexnika, elektronika va avtomatlashtirish. Bu yotoqxonada qanday shart-sharoitlar mavjud? Shart-sharoitlar: gaz, ichkarida ovqatlanish xonalari, dush, vanna va kir yuvish xonalari mavjud. Shuningdek, 100 o'rinli yotoqxona, oshxona, kutubxona ham o'quvchilar xizmatida. Yiliga 2 marta qabul jarayonlari amalga oshiriladi. Har bir yo'nalishga 90 nafar o'quvchi qabul qilinadi. O'quvchilarning amaliyot o'tashi uchun markazning ishlab chiqarish korxonalari bilan hamkorlik aloqalari mavjud. Sizlarga ilinganimiz bugun shular. Keyingi manzillarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.